Assalomu alaykum, qadrli teletomoshabinlar. Milliy ta'lim telejurnali yana efirda. Turli mavzudagi sahifalarimiz orqali sizlarni oliy o'quv yurti va umumta'lim maktablari hayoti, ulardagi yangiliklar bilan yaqindan tanishtiramiz. Ma'lumki, respublikamizdagi barcha oliy ta'lim muassasalarida yetuk mutaxassislar va malakali kadrlar tayyorlash uchun zarur imkoniyatlar yaratilgan. Dastlabki lavhamizda ana shunday oliy o'quv dargohi haqida hikoya qilinadi. Marhamat, sahifamizni tomosha qiling. Yoshlik ilm olish, kasb egallashning ayni pallasi. Mintaqada yagona ixtisoslashtirilgan oliy ta'lim muassasasi hisoblangan O'zbekiston Respublikasi Davlat bojxona qo'mitasining bojxona institutida ham minglab mart jasur o'g'lonlar yetuk mutaxassis bo'lish istagida bilim olmoqdalar. Kursantlar uchun hozirgi kunda qanday imkoniyatlar yaratilgan? Keling, birgalikda institut hayoti bilan yaqindan tanishamiz. Har yili mamlakatimizda 26-yanvar O'zbekiston Respublikasi Davlat bojxona xizmati xodimlari kuni sifatida nishonlanadi. Joriy yilda milliy bojxona tizimi faoliyatiga 30 yil to'ladi. Soha xodimlari vatan sarhadlarida o'z burchini munosib bajarib, iqtisodiy xavfsizlikni ta'minlab kelyaptilar. Ana shunday muqaddas va sharafli vazifani sidqidildan ado etish tizimga intellektual salohiyatli va qat'iyatli kadrlar yetkazib berish maqsadida Davlat bojxona qo'mitasining bojxona instituti tashkil etildi. Mazkur muassasa bojxona organlari xodimlari tayyorlash, qayta tayyorlash va malakasini oshirish bo'yicha ixtisoslashtirilgan oliy ta'lim va ilmiy metodik muassasadir. Bojxona instituti faoliyati haqida to'xtalsangiz. Institutimiz 2003-yilda tashkil topgan. 2018-yilda Prezidentimizning 3995 sonli qarorlari bilan Oliy harbiy bojxona instituti Davlat bojxona qo'mitasining bojxona instituti deb qayta tashkil etildi va respublikamizda bojxona organlari uchun kadrlar tayyorlash, ularning malakasini oshirish sohasidagi ixtisoslashtirilgan oliy ta'lim muassasasi sifatida belgilandi. Institutimizda o'quv jarayoni amaliyotga yo'naltirilgan holda tashkil etilgan. Bojxona organlari amalda qo'llanib kelinayotgan avtomatlashtirilgan axborot tizimlariga asoslangan e-trenajyor imitatsion komplekslari o'quv jarayoniga to'liq tatbiq etilgan. Bundan tashqari, institutimizning mutaxassislik kafedralarining Davlat bojxona qo'mitasi sohaviy boshqarmalari bilan hamkorlikda amalga oshiriladigan chora-tadbirlar rejasiga muvofiq mutaxassislik fanlari bo'yicha amaliy mashg'ulotlar bevosita qo'mita tizimidagi sohaviy boshqarmalarning yetakchi mutaxassislari tomonidan amaliy mashg'ulotlar ko'rinishida, master-klass mashg'ulotlari ko'rinishida tashkil etib kelinmoqda. Bundan tashqari yana amaliyotga yo'naltirilganlik jihatini alohida ta'kidlaydigan qismi bu bevosita Toshkent hududida joylashgan bojxona postlarida biz kursantlarimiz, magistrantlarimiz ishtirokidagi amaliy mashg'ulotlar aynan mana shu bojxona postlarida ham tashkil etib kelinmoqda. Aynan yurisprudensiya yo'nalishidagi kursantlarimizni amaliyotlarni tashkil etish bo'yicha ham bizda ularning sudlarda amaliyot o'tash tizimi yo'lga qo'yilgan. Bu borada Davlat bojxona qo'mitasi hamda Oliy sud bilan qo'shma qarorimiz imzolangan bo'lib, aynan yurisprudensiya yo'nalishida tahsil olayotgan kursantlarimiz malakaviy amaliyotlari 4-kursda esa stajirovka o'tash jarayonida aynan mana shu amaliyotning ma'lum bir qismini sudlarda ham bevosita o'tashlari nazarda tutilgan. Magistratura mutaxassisligi bo'yicha 15 nafar magistrlar tahsil olayotgan bo'lsa, bakalavriat yo'nalishlarimizda jami 500 ga yaqin kursantlarimiz tahsil olishmoqda. Institutda bojxona ishi, yurisprudensiya yo'nalishlari bakalavr va magistratura bosqichlarida hamda soliq va bojxona huquqi mutaxassisligi bo'yicha 1 yillik magistrlar tayyorlash tizimi shakllantirilgan. Bu yerda bojxona nazoratining texnik vositalar fani asosiy fan hisoblanadi. Keling, dars jarayonlari bilan tanishamiz. Ustoz, mana darsingizni ham kuzatdik. Bu fan bojxona xodimlari uchun muhim, to'g'rimi?
Albatta. Milliy bojxonani shakllanishi bilan bir qatorda bojxona nazorati jarayonida qo'llanadigan zamonaviy texnik vositalar bilan hozirgi bojxona maskanlarimiz jihozlanmoqda. Albatta bu texnik vositalardan to'g'ri foydalanish, samarali foydalanish uchun ularning imkoniyatlarini, ularning ishlash prinsipini kursantlar bilishi talab etiladi. Shuning uchun mazkur dars doirasida biz u qurilmalarni imkoniyatini, ular bilan ishlash bo'yicha ko'nikmalarni bolalarga yetkazamiz. Mana bojxona xodimlari uchun o'tiladigan amaliyot darslaringizni kuzatdik. Bu amaliyot darslari haftada qancha o'tiladi? Barcha kursantlarimiz haftasiga bir marta amaliy mashg'uloti bo'ladi. Nazariy mashg'ulotimiz bor. Shu bilan bir qatorda bizda institutimizda to'garak ochilgan. Shu to'garak doirasida darsdan bo'sh paytlarda kursantlarimiz kelib, mustaqil tarzda o'qituvchi ishtirokida, ya'ni yana bilimlarini oshirish imkoniyati mavjud. Albatta, bojxona organlarining asosiy vazifasi O'zbekiston Respublikasining iqtisodiy xavfsizligini ta'minlash bo'lib, bu vazifani bajarishda mazkur texnik vositalarni qo'llashimiz kerak bo'ladi. Mazkur dars doirasida shu yo'nalishdagi bilimlarni ham kursantlarimiz olishadi. Bojxona nazoratining texnik vositalar fanida men qanday qilib, masalan, endoskop, rentgen apparatlari va shunga o'xshash qurilmalardan foydalanishni o'rgandim. Bu qurilmalarni biz 2-chi kursda bitirganimizda, amaliyotda bo'lganimizda ko'rgandik. Ular bilan amaliyotda ham tanishgandik. Hozirgi vaqtda texnik vositalar yordamida ancha bojxona xodimlarining ishlari yengillashdi. Aynan amaliyotga qayerga bordingiz? Men asl o'zi Farg'ona viloyatidanman. Biz amaliyotda Farg'ona viloyatida bo'ldik. Farg'ona viloyatini chegara bojxona postlarida, tashqi iqtisodiy faoliyat bojxona postlarida va aeroport bojxona postlarida bo'ldik. U yerda ham barcha shu texnik vositalar bilan ta'minlangan postlar. U yerda masalan aeroport bojxona postida rentgen apparatlaridan foydalandik. Biz shu amaliyotda o'rgangan barcha bilimlarimizni bu yerga kelib o'qish davrida nazariy tomondan mustahkamladik. Bu nazariy bilimlarimiz bizga kelajakda shu kasbda yetuk mutaxassis bo'lishimizga yordam beradi. Zamonaviy bilim berish, kursantlarning intellektual salohiyatini oshirish maqsadida o'quv jarayoniga elektron ta'lim masofaviy o'qitish tizimi hamda trenajyor imitatsion kompleksi tatbiq etildi. Wi-Fi tarmog'i ishga tushirilib, elektron ta'lim, modul ta'lim dasturlari uchun 800 dan ortiq videofilm va 30 dan ortiq elektron o'quv modullar tayyorlandi. 2021 yil institutimiz hayotida bir tarixiy yilga aylandi deb aytishimiz mumkin. Ya'ni 2021 yil noyabr oyida institutimizning bojxona ishi bakalavr ta'lim yo'nalishi Jahon bojxona tashkilotining Picard xalqaro standartlariga muvofiq akkreditatsiyadan o'tdi. Bu nimani anglatadi? Bu birinchi navbatda mana shu bojxona ishi ta'lim yo'nalishi bo'yicha tayyorlanayotgan bakalavrlar xalqaro standartlar asosida tayyorlanayotganligini e'tirof etsa, ikkinchidan ushbu imkoniyat institutimizga kelgusida yanada raqobatbardosh kadrlarni tayyorlash va ushbu yo'nalishda xorijiy hamkor tashkilotlar bilan birgalikda ilmiy ishlarni rivojlantirish, pedagogik almashuvlarni amalga oshirish, akademik almashuvlarni amalga oshirish imkonini beradi. Bundan tashqari, institutimiz xorijiy hamkorlar bilan o'zaro aloqalarni kengaytirib bormoqda. Bu borada geografiya ancha kengaygan. Jumladan Rossiya bojxona akademiyasi, Latviya Respublikasi, Ozarbayjon Respublikasi kabi davlatlar bilan qo'shma memorandumlar imzolangan. O'tgan yili Shanghay bojxona kolleji bilan memorandum imzolandi. Bu borada hamkorlik ishlarimiz ancha rivojlanib bormoqda. Ushbu hamkorlik memorandumlari doirasida professor o'qituvchilarimiz, institutimiz kursantlari, tinglovchilarining ham xorijiy safarlarga chiqishlari, hamkor tashkilotlar bilan amalga oshirilayotgan o'zaro foydali hamkorliklarimiz yildan yilga o'zini samarasini bermoqda. Bojxona instituti nafaqat O'zbekistonda, balki O'rta Osiyoda yagona bo'lgan bojxona organlari uchun kadrlar tayyorlovchi oliy ta'lim muassasasi hisoblanadi. Institutimizda tayyorlanayotgan kursantlar, shu bojxona organlari uchun tayyorlanayotgan
kadrlar vatanga sadoqat ruhida, vatanparvarlik ruhida o'zining vazifalariga, burchiga, qasamyodiga sodiq bo'lgan holda tarbiya topishlari, kamol topishlari uchun institutimizda barcha ishlar amalga oshirilmoqda. Pedagogik jamoa yuqori malakali kadrlardan iborat. Ulardan 7 nafari doktorlik ilmiy darajasiga ega. 24 nafar xodimlar esa mustaqil izlanuvchi sifatida doktorlik izlanishlari olib borishyapti. Ustoz murabbiylar darslarni innovatsion loyihalar asosida o'tadilar. Bu 3-chi kurs tinglovchilar bilan o'tilayotgan fanimiz tashqarida faoliyatning tavallarnoma kartasi deb nomlanadi va bunga ajratilgan sohada, demak, tinglovchilarimiz demak bevosita tovarlar va ularni klassifikatsiyasini o'rganishi talab etiladi. Chunki boshqana xizmati butun xizmati faoliyati davomida turli xil turdagi tovarlarni rasmlashtirishni amalga oshiriladi. Bizning fanimiz TIFTEN tashkilot faoliyat tovarlar nomenklaturasi aynan shu tovarlarni tasniflash masalalarini o'rganadi. O'quv laboratoriyalarimizda u yoki bu turdagi tovarlarni ekspertizasini o'rganadi. O'tgan yilgi tinglovchilarimiz xalqaro simpozimlarga, xalqaro konferensiyalarga ishtirok etdi. Jahon bashqa tashkilotini ayniqsa fanim bo'yicha uyg'unlashgan tizim bo'yicha xalqaro sertifikatlarni 10 nafardan ortig'i egalladi. Bu juda ham quvonarli holat. Institutda Yoshlar Ittifoqi boshlang'ich tashkiloti faoliyati ham yo'lga qo'yilgan. Biz hozir Yoshlar Ittifoqi yetakchisi xonasidamiz. Bu yerda kursantlar o'z vaqtlarini mazmunli o'tkazishadi. Ular ichida ijodkorlar ham talaygina. Keling, hozir ular bilan suhbat quramiz. Bojxona xodimlarining bo'sh vaqti kam bo'lsa kerak. Siz bo'sh vaqtlaringizda nimalar bilan shug'ullanasiz? Biz kursantlarning vaqti kun tartibi asosida yo'lga qo'yilgan. Darsdan bo'sh vaqtlarimizda Bojxona instituti tomonidan tashkil etilgan she'riyat kechalari o'tkazilib turadi. O'zim ham bu kechalarda ishtirok etaman hamda o'zim ham ijod qilaman. Ko'proq qaysi mavzularda she'r yozib turasiz? Vatan haqida, ona haqida. Qolaversa, harbiy kasbimiz haqida ko'plab she'rlarni yozaman. Bolaligimdan Muhammad Yusuf, Erkin Vohidov, Abdulla Oripov kabi büyük şairlerimizin şiirlerini sevip okuyamam. Hozirgi kunda ham Bojxona institutida ijodimni davom ettirishga yetarlicha shart-sharoitlar yaratib berilgan. Bundan unumli foydalangan holda albatta bo'sh vaqtlarimda she'rlar yozishni davom ettirmoqdaman. Kelajakda she'riy kitobimni nashr qilish maqsadim bor. Dunyoda tengsizsan, ey O'zbekiston. O'g'lonlaring kabi mard yo'q pahlavon. Qizlaringchi suluv ibodat tengsiz har jabhada bu kun urmoqda javlon yurtboshimiz o'zi bo'lib madadkor Temur bobom ruhi mangu bo'lsin yor senday keksalari e'zozda bo'lgan yurt hamisha shahardam bo'lar ulug'vor oltinday tuprog'ing ko'zimga surtish yomon emas yaxshilar yo'lini tutish burchim ham orzuyim ahdim bo'lajak Hur kuningga men o'z hissamni qo'shish. Nozimaxon, maroqli suhbat uchun rahmat. Ijoddan hech qachon to'xtamang. Kelgusi ishlaringizga omad yor bo'lsin. Kursantlar uchun zamonaviy yotoqxona mavjud. Ularning darsdan keyingi vaqt ham reja asosida tashkil etilgan. Yoshlar to'garak mashg'ulotlariga qatnash barobarida kitob, gazeta, jurnallar o'qiydilar. Kundalik yangiliklar bilan tanishib boradilar. Institutimizdagi o'rnatilgan kun tartibiga asosan kursantlarimiz tushlikgacha dars mashg'ulotlari bilan mashg'ul bo'lishadi. Tushlikdan so'ng o'zlarini vaqtlarini mazmunli o'tkazishlari uchun institutimizda axborot resurs markazlari bor. Kitoblarni o'qib, kompyuterlar bilan shug'ullanib, bilimlarini oshirib, salohiyatlarini kengaytirib, shu ilm olishadi. Fan olimpiadalariga tayyorgarliklar ko'rishadi. O'zlarini ustida ishlash uchun institutimizda barcha qulayliklar, shart-sharoitlar yaratilgan. Ko'rinib turibdiki, yoshlarimiz faqatgina o'qish kerak. İlim izlash kerak, kelajakda vatanimizga sodiq, yaxshi kadr bo'lib yetishlari uchun
Fakat yine hareket kılıp okup uzlarını üstüde işleşler gerek. Mazkur institutdagi har bir kursantning o'z oldiga qo'ygan aniq maqsadlari bor. Bu vatan sarhadlaridagi xushyorlikni saqlash, iqtisodiy xavfsizlikni ta'minlash eng muhimi burchga sadoqatdir. Ko'rib turganingizdek, bu yerda ta'lim tarbiya jarayonlari qizg'in kechmoqda. Biz esa bu yo'lda ularga ulkan muvaffaqiyatlar tilab qolamiz. Biz yoshlar 3-chi Renessans poydevoriga ilm fan sohasidagi muvaffaqiyatlarimiz orqali hissa qo'shamiz. Ayni chog'da qaysidir tengdoshimiz adabiyot, san'at, yana biri sportda erishgan yutuqlari, boshqasi esa fan texnika bo'yicha ilmiy kashfiyotlar bilan ajdodlar an'analarini davom ettirishyapti. Xullas, yurtimizda yosh iste'dodlarni qo'llab-quvvatlash, rag'batlantirish borasidagi ishlar o'z natijalarini bermoqda. Iqtidor sahifamizda ana shunday yoshlar faoliyati bilan tanishamiz. Iqtidorli yoshlar yurt kelajagini ta'minlovchi yetakchi kuch. Ularning fan texnika sohasida olib borayotgan ilmiy tadqiqot ishlari ertangi taraqqiyot uchun qo'yilayotgan poydevordir. Toshkent kimyo texnologiya institutida ham ana shunday talabalar soni ortmoqda. Oliy ta'lim muassasalarida iqtidorli talabalarni qo'llab-quvvatlash, ilmiy ijodiy faoliyatini tashkil etishdan ko'zlangan maqsad yoshlar ilmiy texnikaviy ijodiy qobiliyatini rivojlantirish orqali mutaxassislik va kasbiy tayyorgarlik darajasini oshirishdan iboratdir. Hozirgi kunda Toshkent kimyo texnologiya institutida ham ana shunday talabalar soni ortmoqda. Bakalavr hamda magistratura bosqichida tahsil olayotgan minglab yoshlar orasida oziq-ovqat, farmatsevtika sanoati, neft-gaz va boshqa sohalar bo'yicha ilmiy tadqiqotlar olib borayotganlari talaygina. Ulardan biri magistratura bosqichi talabasi Zulfiya nomidagi davlat mukofoti sovrindori Dilnoza Tursunovadir. Shu kungacha bir nechta yo'nalishlarda ilmiy tadqiqotlar olib borgan hamda yosh izlanuvchiga Adliya vazirligining Intellektual mulk agentligi tomonidan 4 ta mualliflik dasturiy ta'minot loyihalari bo'yicha guvohnoma berilgan. Kimyo faniga bo'lgan qiziqishim tufayli bakalavr bosqichini Farg'ona Politexnika institutida tahsil oldim. Kimyoviy texnologiya yo'nalishi, kimyoning sir-asrorlariga oid ilmiy tadqiqotlar, izlanishlar olib bordim va izlanishlarim davomida 4 yillik bakalavr bosqichida 30 dan ortiq ilmiy maqolalarim xalqaro va mahalliy jurnallarda chop etildi va ilm-fanga bo'lgan qiziqishim, mehr-muhabbatim sababli ko'plab tanlovlarda qator yaxshi natijalarni qo'lga kiritib keldim. Jumladan 2019-yili yil talabasi 2019 ko'rik tanlovida yilning o'z mutaxassisligi bo'yicha eng bilimdon talabasi deb topildim va aynan shu yili O'zbekiston xotin-qizlarini qo'llab-quvvatlash maqsadida tashkil etilgan O'zbekiston ayollarining 100 ta eng yaxshi innovatsion loyihasi 3-chi respublika ko'rik tanlovida o'zimning innovatsion loyiham bilan ishtirok etib, viloyat bosqichida faxrli 1-chi o'rin sohibasi bo'ldim va respublika bosqichida munosib tarzda taqdirlandim. O'zimning izlanishlarim davomida parandalarning patidan bioorganik o'g'it olish innovatsiyasini ilgari surdim va bu bo'yicha hozirda ham o'zimni ilmiy tadqiqotlarimni davom ettirib kelyapman. Barcha erishgan yutuqlarim, natijalarimdan so'ng 2021-yilda davlatimiz rahbari tomonidan fan yo'nalishi, fanning kimyo yo'nalishi bo'yicha Zulfiya nomidagi davlat mukofotiga munosib deb topildim. Va aynan shu yili Toshkent kimyo texnologiya institutiga imtiyozli ravishda 1-bosqich magistraturasiga qabul qilindim. Magistrlik bosqichiga qabul qilinganimdan so'ng kafedra tomonidan menga modifirlangan gel adsorbentlariga xloroform va tetraxlor metan bug'lari adsorpsiyasi mavzusidagi magistrlik dissertatsiya mavzusi berildi. Hozirgi kunda o'zimning magistrlik dissertatsiya mavzuim bo'yicha Toshkent kimyo texnologiya ilmiy tadqiqot instituti umumiy va noorganik kimyo ilmiy tadqiqot institutlari bilan hamkorlikda ilmiy tadqiqotlarimni olib boryapman. Dilnoza Tursunova o'z tadqiqotlari bilan ko'plab ilmiy konferensiya va tanlovlarda ishtirok etgan va faxrli o'rinlarni qo'lga kiritgan. O'zbekiston JTL zavodi tomonidan tashkil etilgan stipendiyalar dasturida ishtirok etib, bitiruv oldi malakaviy amaliyotimni aynan shu zavodda o'tash imkoniyatiga ega bo'lganman va aynan shu amaliyot davomida ham men adsorpsiya jarayonlari ustida izlanishlar olib borganman.
Adsorpsiya jarayonining samaradorligi kimyo, neft, gaz kimyosi, organik sintez va suvlarni tozalash. Bundan tashqari, kimyo sanoatining turli xil boshqa tarmoqlarida o'zining samaradorligini allaqachon ko'rsatib bergan va aynan shunday adsorbentlar adsorpsiya mavzusiga oid mavzu menga magistrlik dissertatsiya sifatida berildi. Bu mavzu bo'yicha albatta o'zimni tadqiqotlarimni olib boryapman. O'zimizning mahalliy xomashyolarimizdan foydalangan holda Navoiy viloyatining Navbahor tumanidagi bentanitlarni adsorbent sifatida mahalliylashtirish bo'yicha o'zimning ilmiy ishimni davom ettiryapman. Institut faoliyatida oziq-ovqat mahsulotlari texnologiyasi fakultetining o'rni alohida. Bakalavr bosqichidayoq nazariy bilimlarni puxta egallash barobarida ilmiy tadqiqotlarga qiziqayotgan yoshlar safi kengaymoqda. Ustozlar ko'magida profilaktik va parhezbop bo'lgan ovqatlanishda oziq-ovqat mahsulotlarida gluten bo'lmagan, ya'ni o'simlik xom ashyolardan foydalanish va uni tatbiq etish mavzusida izlanayotgan Mashhura Mahmudovaning rejalari bir olam. Nazariy bilimlarni yuksak darajada o'zlashtirayotgan iqtidorli qiz akademik Anna Glushenkova nomidagi stipendiya sohibasidir. Biz ilmiy ishimizni yanada rivojlantirish va uni ustida ishlash bo'yicha aynan shu yerda asosiy vaqtimizni o'tkazamiz. Ilmiy ishimning mavzusiga to'xtalib o'taman. Parhez profilaktik oziq-ovqat, ya'ni ovqatlanish jarayonida oziq-ovqat tarkibidagi gluten siz moddalarni, ya'ni o'simlik xomashyolaridan foydalanish hisoblanadi va ularni hayotga tatbiq etishdan iborat. Gluten moddasi javdar, jo'xori kabi mahsulotlar tarkibida uchraydigan keraksiz oqsil hisoblanadi. Turli xil allergik kasalliklarni qo'zg'ashi mumkin. Albatta, bu bilan to'xtab qolmaydi ilmiy ishlar va yana kelgusida bundanda ko'proq ilmiy ishlar ustida ishlab, o'qituvchilarim, ilmiy rahbarlarim bilan birgalikda ko'plab yutuqlarga erishmoqchiman. Bu yerda har bir yo'nalish bo'yicha o'quv laboratoriyalari zamonaviy texnika texnologiyalar bilan jihozlangani yoshlarning ilmiy tadqiqotlarda keng imkoniyatlar yaratadi. Mavjud qulayliklardan unumli foydalanib, yangi bir mavzu bo'yicha izlanayotgan Aliya Sarsenbekova ham dastlabki natijalarni qo'lga kiritayapti. Aliya, sizning ish jarayoningizga xalq bermagan holda sizning ilmiy ishingiz haqida suhbatlashsak. Bemalol Umidaxon, bizni ilmiy ishimizga keladigan bo'lsak, bizni ilmiy ishimiz Gulnoza Jahongir va ilmiy o'qituvchi bilan birgalikda oq jo'xoridan unini olish va don va don mahsulotlardan assortiment holatida mahsulotlar olish. Hozirgi kundagi ilmiy ishimiz zamonaviy texnologiya yordamida oziq-ovqat va don mahsulotlarini namligini aniqlash. Har bir mahsulotimiz biz namligini o'lchashimiz kerak. Bu valgomer apparatimiz bizga tezkor usulda donimizni namligini aniqlab beradi. Bizning ilmiy ishimiz oq jo'xori unidan assortiment usulida qandolat mahsulotlarini olish. Bu ilmiy ishimiz xudo xolasa oxiriga yetsa qandolat mahsulotlarining assortimentini oshirish. Magistratura yo'nalishlarimizda ham ilmiy ishlarimizni davom ettirib, yaxshi natijalarga erishishga harakat qilamiz. Ayni chog'da Toshkent kimyo texnologiya institutida shunday qizg'in jarayon ketmoqda. O'quv laboratoriyalarida ustoz-shogird ananasiga ko'ra hamkorlik tashkil etilgan. Zotan, iqtidorli yoshlar mamlakatimizning ijtimoiy-iqtisodiy taraqqiyotiga ilmiy salohiyati bilan hissa qo'shadilar. Shu bois ularni qo'llab-quvvatlash hamda ilm-fan rivoji uchun zarur shart-sharoitlarni yaratish davlatimiz siyosatining ustuvor yo'nalishlaridan biriga aylangan. Kafedramizda bir nechta yo'nalish bo'lib, bu qizlarimizga asosan o'sha don va don mahsulotlarini qayta ishlash texnologiyasi yo'nalishi bo'yicha o'z ilmiy tadqiqot ishlarini olib boryaptilar. Olib borilgan ilmiy tadqiqot ishlari xususan mahalliy xomashyolardan mahsulotlar ishlab chiqarish, ularning kimyoviy tarkibi, ularning texnologik xossalari, nonvoylik xossalarini o'rganishga yo'naltirilgan. Ilm shunday narsaki, uni o'rgangan sari, unda tadqiqot olib borilgan sari yangi yo'nalishlari ochilib boriladi va bu o'sha ilmiy tadqiqot ishlarini asta-sekin magistraturada davom ettirishadi, so'ngra PhD ilmiy darajasini olishda hamda o'sha doktorlik darajalarini olishgunga qadar davom ettirish mumkin. Oziq-ovqat mahsulotlari texnologiyasi kafedrasida shu oxirgi 2 yilning o'zida 10 ga yaqin PhD doktorlik dissertatsiyasini himoyasi bo'lib o'tdi. Bu esa o'sha o'z-o'zidan ilm
ilm fanini mujassam ravishda olib borilayotgan tadqiqot ishlarining natijasi deb bilamiz. Har qaysi davrda kashf etilgan yangiliklar asrlar osha jamiyat rivoji uchun xizmat qiladi. Yuqorida tanishib o'tgan ilmiy tadqiqot ishlari ham yaxshi natija berib, talabalarda o'ziga ishonchini mustahkamlaydi. Yosh avlodga zamonaviy uslubda bilim berish uchun yangi pedagogik texnologiyalarni puxta o'zlashtirish, amaliyotda qo'llash o'qituvchilardan alohida malaka va mahorat talab etadi. Ustoz murabbiylarimiz oldida o'quvchini o'z faniga qiziqtirishdek katta mas'uliyat ham bor. Qishki ta'til kunlarida o'qituvchilar malakasini oshirish bo'yicha o'tkazilgan o'quv seminar, mahorat darslari shu maqsadga qaratildi. Bu haqda telejurnalimizning jarayon sahifasida so'z yuritiladi. Xorijiy tillarni puxta o'rganish muhim ehtiyojga aylanib boryapti. O'z navbatida ustoz murabbiylar bilim ko'nikmalarini mustahkamlab borishi zarur. Ana shu maqsadda Yakkasaroy tumanidagi 172 umumta'lim maktabi o'qituvchilari o'rtasida ochiq darslar o'tkazilyapti. Zamonaviy ta'lim standartlarida xorijiy tillarni o'zlashtirish asosiy talab sifatida qo'yilmoqda. Yakkasaroy tuman xalq ta'limi bo'limi tomonidan xorijiy tillarni o'qitish bo'yicha pedagoglarning o'z ustida ishlashi, o'zaro tajriba almashishlari uchun o'quv amaliy seminarlar uyushtirib boriladi. Bu ular faoliyatini yanada takomillashtirish imkonini beradi. 172-chi umumta'lim maktabida o'tkazilgan mahorat darsi qishki ta'til kunlarida o'qituvchilar malakasini oshirishida muhim omil bo'ldi. Vaqtdan unumli foydalanish maqsadida o'qituvchilar o'zaro bir-biridan tajriba almashish, bir-biri bilan ko'proq o'rganish maqsadida bizga darslar qo'ydik. O'qituvchilarga har bir fan o'qituvchisi o'zini darslarini ochiq darslarni o'tib beradi. Qanday shunda o'tadiki, bolalarga qanaqa foydasi bor. Qanaqa yo'nalish bilan borsa, bolalar shu fanini yaxshi o'zlashtiradi. Sifat samaradorlikka ega bo'lish haqida bir-biriga tajriba almashadi. Bunda biron o'qituvchi mustasno emas, hammasiga jadval asosida tuzilgan. Maktabda yosh o'qituvchilarimiz bor, tajribali ustozlar bor. Albatta, yoshlardan ham nimanidir o'rganamiz. O'qituvchilarga biz shunda maqsad qo'ydikki, o'z ustimizda bitta jamoa bo'lib ko'p narsani olish mumkin. Albatta, buni natijasi bo'ladi, chunki hozirgi dolzarb mavzuda o'qituvchi qotib qolish kerak emas. Sifat samaradorligini oshirish uchun ham o'qituvchi o'z ustida ishlashi kerak. Ma'lumki, xorijiy tillarni o'qitishda butunlay yangicha tizim qo'llanilyapti. Ya'ni o'qish, yozish, gapirish va eshitish orqali o'rganish uslubi bugun har bir umumta'lim maktablarda ommalashtirilmoqda. Mahorat darsi ishtirokchilari ham bu tajribalarni amalda qo'llash bo'yicha fikrlashdilar. Mana hozirgi ochiq darsda biz o'quvchilarga bilim berishda yangi innovatsion texnologiyalarni amalda qo'llash, o'quvchilarga darslarni qiziqarli o'tish, bunda qanday usullardan foydalanish haqida o'zimizni fikr va mulohazalarimizni o'qituvchilar bilan keng miqyosda fikrlashyapmiz. Biz o'quvchilarga xorijiy tillarni o'rgatishda AKTlardan foydalanib, zamonaviy dars o'tish metodlaridan foydalangan holatda xorijiy tillarni o'rgatmoqdamiz. Bunda biz o'quvchilarga ko'proq o'zi mustaqil ishlashni ularga topshiriq qilib beryapmiz. O'quvchi mustaqil ishlash jarayonida bu ustozdan olgan bilimlarni mustahkamlab boradi. Masalan, u xorijiy tildagi berilgan so'zni o'zi mustaqil ravishda lug'atdan topa oladi. Topgan so'zini esa u nutqida ishlata oladi. Yana bundan tashqari ularga savollar berilib, shu savollarni o'zlarining fikrlari bilan yoritib berish vazifalari ham beriladi. Bunda o'quvchi ko'proq o'ylashga, o'z bilganlarini boshqa tengdoshlariga yetkazib berishga harakat qiladi. Mahorat darsida umumta'lim maktabining aniq va ijtimoiy fanlar o'qituvchilari ham qatnashdilar. Ular dars o'tish metodikasi bo'yicha kerakli tajribalarni o'rgandilar. Ustoz-pedagoglar yoshlarga o'z mahoratlaridan saboq berdilar.
Ders jarayonida demak biz turli xil metodikalar haqida gaplashdik. Ders o'tiz jarayonlari, o'sha o'quvchilarni darsga qiziqtirish, qanday usullardan ders jarayonida foydalanish haqida gaplashdik, suhbat olib bordik. Shu tariqa demak men o'qituvchilarga o'z usullarimni, o'z metodikalarimni yetkazdim. Yosh mutaxassislarimiz o'ziga demak tajribasini oshiradi, o'zi metodikalarni o'rganishi mumkin. Yoki deb biz o'qituvchilar katta yoshdagi o'sha ustozlardan ularni metodikasini o'rganib, darslardan demak bugungi kundan unumli foydalanishga harakat qilamiz. O'qituvchi nafaqat fanini egasi, balki o'sha ingliz tillarini bilish ham juda ham muhim ahamiyatga ega. Bunda biz ingliz tili, rus tillariga alohida ahamiyat bergan holda seminar darslarimizni aynan o'sha tilda tashkillashtirishga harakat qilamiz. Bugun ta'lim sohasiga milliy dastur hamda jahon andozalari asosida baholash tizimi kirib kelmoqda. Bu jarayon o'qituvchilardan yuksak ilmiy salohiyat, yuqori malaka va darslarni zamonaviy texnologiyalardan foydalangan holda o'tishni talab etadi. Hozir kunda biz o'sha xalqaro baholash mezonlari ishga tushgan, o'sha STEM, PIRLS, PISA deymiz. Imkon qadar o'sha bo'yicha ham bolalarni dars o'tib, o'sha STEM bo'yicha yoki PISA bo'yicha ham bilimlarni rivojlantirib borish kerak. O'shanda biz dunyo miqyosiga chiqa olamiz degan umiddaman. Biz zamonaviy o'qituvchi deganimizda o'qituvchi o'zi aktidan to'g'ri foydalanib bilishi kerak. Ingliz tilini mukammal bilishi kerak, rus tilini bilishi kerak. Shu darajada o'zi o'tayotgan fani bo'yicha o'quvchilarga fanini mukammal o'rganish yuzasidan turli ochiq darslarni o'tkazib berishi kerak. Zamonaviy o'qituvchi klaster orqali darslar o'tirishi, tarqatma materiallardan to'g'ri foydalana olishini, o'qituvchiga, o'quvchiga mukammal darajada yetkazib bera olishini biz joiz deb bilamiz. Avvaldan tayyorlangan jadval asosida kunora umumta'lim maktablarida bo'lib o'tayotgan mahorat darslari o'qituvchilar o'rtasida o'zaro hamkorlikni mustahkamlaydi. Qizg'in bahs-munozaralar asosida o'tgan dars ko'pchilikda o'zgacha taassurot qoldirdi. Mamlakatimiz ta'lim tizimida joriy etilgan milliy dastur har bir o'qituvchi zimmasiga mas'uliyat yuklaydi. Umumta'lim maktablarida olib borilayotgan o'quv seminar, ochiq darslar orqali pedagoglarga uning mazmun mohiyati yetkazilmoqda. Inson dunyo qarashini shakllantirishda, hayotda o'z o'rnini topishida kitobning o'rni beqiyos. Bu bebaho xazina ota-ona va ustoz kabi bizga kelajakni ko'rsatib bera oladi. Ayni chog'da kitobxonlik targ'ibotiga katta e'tibor berilayotgani zamirida yosh avlodga to'g'ri yo'lni ko'rsatish, ma'naviyatini yuksaltirish maqsadi mujassam. Kitob javoni sahifamiz orqali tengdoshlarimizdan birining mutolaadan olgan taassurotlarini tinglaymiz. Kitob insonni to'g'ri yo'lga boshlovchi, unga to'g'ri amallarni o'rgatuvchi bir ustoz sanaladi. Kitobni beminnat ustoz deyishlari sababi shundan. Men bolaligimdan kitobga mehr-muhabbat bilan ulg'aydim. Bunga onajonimni ona tili va adabiyot o'qituvchisi bo'lganligi ham katta o'rin tutadi. Onam uyga qaytganlarida doim bir kitob bilan yoki biror bir gazeta, jurnal bilan qaytardilar. Shu yoshga yetgunimga qadar doim kitob bilan do'st bo'lib yashab kelmoqdaman. Bolaligimda Hans Christian Andersen ertaklarini o'qib chiqqandim. Shuningdek, o'zbek adiblaridan Po'lat Mo'min, Zafar Diyor va boshqa adiblarimizni kitoblarini o'qib katta bo'lganman. Shuningdek, buvim ham bizga ko'p maqol, matal, ertak, rivoyat aytib berardilar. Shundan ham biz kitobga mehr qo'yardik. Hech esimdan chiqmaydi, otam uyqu vaqtida bizga ertak aytib berardilar. Ertak doim bir xil bo'lardi, ya'ni yolg'onchi cho'pon. Yolg'onchi cho'pon ertagini yodlab olgandik hattoki. Hozir endi tushunyapman, inson yolg'on gapirmasligi, doimo rostgo'y, haqgo'y bo'lish kerakligida juda ham muhim omil bo'lgan ekan, bo'lganligini o'zim sezyapman. Ya'ni otam yoshligimizdan to'g'ri so'z bo'l, haqgo'y bo'l deb o'rgatganlar. 2007-yilda qishlog'imizdagi maktabga qatnay boshladim 1-sinfdan. Qish maktabga qatnab do'stlar orttirdim, o'rtoqlar orttirdim.
asta-sekin ta'lim jarayoniga kirib boshladim. Xudoyber To'xtaboyev, O'tkir Xoshimov, Odil Yoqubov, Pirimqul Qodirov kitoblarini, Abdulla Qodiriy, Cho'lpon asarlarini bitta qoldirmasdan o'qib chiqqanman. Ayniqsa Pirimqul Qodirov asarlari meni juda qiziqtiradi. Sababi Pirimqul Qodirov ko'proq tarixiy mavzuda yozgani uchun o'zbek tarixchiligiga qiziqardim va shu asarlarini qayerdan bo'lsa ham topib o'qib chiqardim. Pirimqul Qodirovni Yulduzli tunlar, ya'ni Zahiriddin Muhammad Bobur hayotiga bag'ishlangan kitoblari. Shuningdek uning davomi bo'lgan Avlodlar davoni, ya'ni Humoyun va Akbar podshohligi davridagi siyosiy jarayonlar yoritilgan asarlar hisoblanadi. Bularni o'qib xuddi Boburdek yoki Shoh Akbardek bo'lishga harakat qilganman. Zahiriddin Muhammad Boburning Boburnoma asari yurtimizda juda ham ulug' qadrli asar sifatida tan olingan. Ushbu asarda barcha sohaga deyarli mineralogiya, geologiya, geografiya, tarix haqida ma'lumotlar keltirilgan. Abdulla Qodiriyni Mehrobdan chayon, shuningdek o'tgan kunlar asarlarini mijja qoqmay o'qiganman. Bu asarlarda o'zbek xalqining urf-odatlari haqida, o'zbek insonlari, shuningdek o'zbek erkaklari qanday bo'lish kerakligi, ulardagi mardlik, jasorat, oliy himmatlilik, e'tiqodlilik, o'zbek ayollaridagi ibo, hayo mavzulari juda yuksak o'ringa ko'tarilgan. Jahon adabiyotidan Chingiz Aytmatovning Jamila qissasini, shuningdek birinchi muallim asarini o'qiganman. Hozirda fransuz adibi Juyel Payoning Iroda tarbiyasi asarini o'qimoqdaman. Biz bilamizki, iroda inson uchun juda ham muhim xislat sanaladi. Ya'ni iroda bo'lmasa biror maqsadga, muvaffaqiyatga erishish juda ham mushkul. Mana shu irodani shakllantirish yo'lida juda ham bir muhim manba bo'ladi deb o'ylayman. Shuningdek, jahon adabiyotidan Amina Shenlik o'g'li, Rashod Nuri Guntekin, Ernest Hemingway, Paulo Coelho, Robin Sharma, Rim Jon kabi yozuvchilarning asarlarini o'qib mutolaa qilib boraman. Menga yoqqani Paulo Coelhoning Alkimiyogar asari hisoblanadi. Alkimiyogar asarining tub mag'zi ikki og'iz bir tushunchada, bir fikrda ifodalab beriladi. Ya'ni sen oldinga biror bir maqsad qo'ydingmi? Ushbu maqsadni amalga oshirish uchun butun koinot senga yordam beradi. Men ushbu kitobdan o'zimga olgan xulosam, inson oldiga bir maqsad qo'ydimi, unga erishish uchun doimo harakat qilmoq lozim. Kitob javoni kitobxon uchun menimcha muhim rol o'ynaydi, chunki u o'sha tobora to'lib borayotgan, tobora boyib, rang-barang bo'lib borayotgan kitob javonini ko'rgani sari kitobga bo'lgan mehr-muhabbati osha boshlaydi. Bizni uyimizda ham kitob javoni bor. Ilgari yonimda olib yursam, keyinchalik kitob javonda taxlab, kitob javonda joylashtirishni boshladim. Hali o'qimoqchi bo'lgan kitoblarimni alohida qatordan qo'yaman o'zim. Shuningdek, kitoblarni jahon adabiyoti yoki o'zbek adabiyoti, she'riyat yoki nasr tuzilishida ham joylashtiraman. Uyimizda bir an'ana borki, kimki sayohatga chiqsa, doimo kitob bilan qaytadi. Xoh otam, xoh onam, xoh biz farzandlar bo'lsin, kitobsiz qaytmaymiz va o'sha kitoblar bilan o'zimizni javonimizni to'ldiramiz. 2016 yilda maktabni 9 sinfni tamomlagandan so'ng litseyda o'qishni davom ettirdim va keyingi maqsadim oliy o'quv dargohiga kirish, ya'ni kursant bo'lish turardi. 3 yillik mashaqqatlardan so'ng, abituriyentlik zahmatlardan so'ng 2019 yilda Davlat bojxona qo'mitasining bojxona institutiga kursant sifatida qabul qilindim. Ushbu muvaffaqiyatlarimda kitobning o'rni alohida. Bolalik vaqtlarimdan she'riyatga qiziqaman, ya'ni she'rlar yozib turaman. Maktab davrida ham she'rlar yozardim, endi u vaqtlarda tajribam yetishmasligi sababli unchalik kuchli she'rlar yoza olmasdim. Sekin-asta menda she'riyatga qiziqish, tajriba ozroq bo'lsa ham shakllandi. Litsey davrida ham, shuningdek institutga kirganimdan keyin ham bu mashg'ulotimni tashlab qo'ymadim. Doimiy ravishda she'rlar yozib turdim. O'zbek shoirlaridan Muhammad Yusuf, Erkin Vohidov, Abdulla Oripov, Shavkat Rahmon, Usmon Azim, Nodir Jonuzoq, Sirojiddin Sayyid kabi mashhur shoirlarimizni she'rlarini doimiy mutolaa qilib boraman. Ayniqsa Muhammad Yusuf she'rlarini birortasi ham qolmaganki, men yoddab chiqmagan bo'lsam, o'qib chiqmagan bo'lsam. Ko'proq vatan mavzusida, ota-ona,
muhabbat, do'stlik mavzularida she'rlar yozib turaman. Jumladan 2020-yilda bojxona organlari kursantlari va xodimlari she'rlari jamlangan Qalb gavharlari she'riy to'plamida she'rlarim birinchi marta chop etildi. Shuningdek, qurolli kuchlarimizning 29 yillik munosabati bilan chop etilgan Yurtga qalqon harbiylar she'riy to'plamida ham mening she'rlarim o'rin oldi. Bunda barcha qurolli kuchlar tizimidagi harbiy qo'shilmalar, harbiy tuzilmalar o'z ijodiy ishlari bilan qatnashganlar. 2021-yilda o'z she'rlarimni to'plagan holda Sog'inch daftari nomi ostida kitobim chop etildi. 2022-yilda qurolli kuchlar tashkil etilganligini 30 yilligi munosabati bilan qurolli kuchlar tizimi doirasida o'tkazilgan Posponman muqaddas yurtining ko'rik tanlovida she'riyat yo'nalishi bo'yicha birinchi o'rinni egallashga muvaffaq bo'ldim. Posponman muqaddas yurtining ko'rik tanlovida bir qator vatan mavzusidagi she'rlarim bilan qatnashdim. Shulardan birini o'qib bersam. Jaloliddin Temurdir bobom degan yurtning asra ey bolam, bilib qo'ysin mayli keng olam. Posponman muqaddas yurtning xizmat bilay himoyasini, sharaf bilay mudofasini, yetkazmam hech yov nafasini. Posponman muqaddas yurtning dushmanlarim bo'lsa-da ayyor, xizmatdaman doimo xushyor. Burchim o'tay ham mardonavor. Posponman muqaddas yurtning ota-ona shani deb bedor u sergak, yurt boshiga ish tushsa bo'lguchi tirgak, bojxonachi o'g'lonmiz, yovqur sher yurak. Posponimiz muqaddas yurtning, posponimiz muqaddas yurtning. Har gal qo'limga kitob olganimda o'zgacha bir olamga tushib qolganday bo'laman. Ya'ni kitobning o'zini atmosferasi, o'zini sferasi bo'ladi. Mana shu olam o'ziga tobora torta boshlaydi. Shunaqangi kitoblar borki, bir o'tirishda o'qib chiqiladi. Qanday tugatganingiz bilmay qolasiz. Ba'zi kitoblar bor, bir marta o'qib ma'nosini chaqa olmaysiz. Tobora o'qiganingiz sari unda ko'proq ma'nolar aks eta boshlaydi. Shayx Muhammad Sodiq muhaddis hazratlari aytadilar: "Bugun kitob o'qigan odam kechagi odam emas." Ya'ni biz bugun kitob o'qirkanmiz, kechagi yoshligimizdan, kechagi xatolarimizdan uzoqlasha boshlaymiz. Kitob inson hayotida juda ham beqiyos rol o'ynaydi. Ya'ni kitob o'qish orqali biz oq-qorani, yaxshi-yomonni, foyda-zararni farqiga bora boshlaymiz. Kitob insonga o'zi bilmagan, o'zi anglamagan, o'zi ilg'amagan narsalarni chiroyli bir tarzda o'rgatadi. Olimlar aytadiki, inson hayotni o'rganishi uchun 10 tagina kitob o'qisa kifoya. Ammo o'sha 10 ta kitobni esa minglab kitoblar orasidan saralab oladi. Ya'ni minglab kitoblarni o'qish orqali o'sha 10 ta kitobni o'zi uchun kashf etadi. Men o'zim uchun kitobni eng yaqin do'st sifatida bilaman. Qachonki bir muammo girdobiga tushib qolganimda o'zimni kitob mutolasiga uraman. O'sha kitob mutolasi menga stressdan chiqishga, muammoni hal etishga, yana yo'l maqsadlarim yo'lida bardavom bo'lishga yordam beradi. Mendagi yashovchanlik, hayotga bo'lgan ishonch, umid, muvaffaqiyat qozonish yo'lidagi kurashlarda yelkadosh bo'ladi. Kitob ma'nolar xazinasi sanaladi. Ular orqali dunyoning barcha sirru sinovatlariga javob topish mumkin. Aziz teletomoshabinlar, Milliy ta'lim telejurnalimizning bugungi soni ham nihoyalab qoldi. Sizlarga mutolaa zavqiga oshnolikni tilagan holda dasturimizga yakun yasaymiz. Xayr, omon bo'ling.